suv tugadi уже shuncha kasb qilishlik. Bunga qanday qilib berib Endi hozir kunduz soat 3 ga endi sen bir narsa deysan, o'zi sen bolang bo'lib, men ketish kerak bo'ladi. Seni ham bo'ying bo'lib, qirtiq bola kelib qoladi. hozir bitta ishga borsam shunday bo'ladi. Shunday deyman. Men problema yo'q. Endi 300 ming pul beraman degan, shuni boshlash kerak-da. Hozir pul nima bo'ladi? Hozir yaqin bo'ldi. Ko'p bo'lgan yo'lni borib 80 ming yillar borib keldi. Shu yilni borib, kun topamni kafesiga ketgan. Undan so'ng impiyadan zuv yuborib, zuvdan qaytib kelib bo'ldi-da. Ochganligdan shuni qaytib tushirdim. Kafesi bo'lgan kafesiga borib, rahmatulloh amaksi. Biz akam ishni tutib o'rdi. Biz akam ishni tutib o'rdi. 90 ming. Hozir 90 ming desa, bu ishni de senga beraman dedi. Ular telefon qilib aytsam, u ham yana deb aytaman, u magazin ikki aytadi-da, uni. O'zida ham yo'q-da. Irim so'z yo'q. Ana ham bor, unga berasan, unga ham pullar bo'ldi. Unga tutdi-da. Qas ketdi ham. Yo'q joyda. Endi 45 ming zarar olib shuni uyga desam, kim aytdi bunga? Endi bu mehni yopaman desa, ayol ishga menga bari misol uchun, senga barimi? Uchun bamigan kecha yo'q bo'ladi-da. Hech chiqayapti u. Kecha. Ha. Yana. O'sha albatta kasakimizga. Qilib turib, ya'ni hech chiqib qolgan ekan. Hozir bo'lgan tashvishga joyini olib, mayli olsa deb saylardan nasib qilib Yo'q, yo'qmizmi? Yo'qtirib, o'nsa yo'qtirib, undan 100 olamiz-ku. Hozir mol yopish kerak. 13 ming 12 ming qoldi. Bugun kechga telefon qilib magazin aytadi. Qaysi? Bu yetim aksa. Shuni ikki yopib qo'ysan, bizda qancha qoldi? Undan keyin zanab shuni yopib beramiz, 45 ming. Shuni 100 ming olamiz. Undan keyin aktiv bo'ldi? Bir hafta. Yana 100 ming taksi yopib beramiz. 100 ming mizonga qo'shib bersanda bo'lmi? Hozir 45 mingga 2 ming qo'shiladi. Bir hafta 100 ming 2 ming qo'shiladi. To'lab qo'shib beramiz. Qo'shib bersin. Ehtiyot yapaylar. Amaksizlikni yetgan. Bo'lib, yunus qilamiz. Kechib bilalar ekan endi. Buni sizlarga shunday qilib ketib qolib, hech biz bezovta qilib. Noqson qilib mena bo'ladi, kecha gapirsam boshlangan-da. Yo'q, omon cho'z. Buni o'ylayapman. Umuman. Mo'sha topibmi? Yozma. Aytmoq qo'yib qo'ydim. 80 ming 90 ming pul oldim. Nima yo'q, olib turchi. Ana bu ko'rgan şey nima qildi? 5 ming. 5 ming. Hatta 15 ming bo'ldi. 15 ming bo'ldi. Endi men gazni qo'ygandan keyin bu. Bu men so'm. Bu kelib chiqqancha. Shu savunda 1 million 600 ming qo'ydim. 1 million 900 ming qo'ydim. Raz bo'lsam bu qopqa chiqishdi. Ana bu keyinchi. O, haydansam nima? Nima bor? Sabr qilib 13 kundan alina bor ketsa, olmoqda, olgan. Atletik yo'llar qaytdi. Endi transfer bo'ldi. Birinchi matchda kerak emas-da. Birinchi первый match. Birinchi hozir qoldi. Birinchi holingni qiladi, shunaqa manda. Keyingisi o'lmadi deydi. O'tkazib o'tib shunaqa bo'lib yedi bu. Barsa bitta golga qoldi. Endi buni buyog'i endi ishlaydi endi. Uni uchun olgan. 1 millionga tayinlab qo'y. Molga telefon qildi menga. Kim? Nazaralloh. Bilmayman o'chi. Alo. Aka. Ha, yaxshi zo'r. Aka telefonni marta bilan marta boshqonada. Telefonni qarasang. Gapirib turibmiz, ha? Kechgaga borib kelishgan ular. O. Yo, sotib etdi, yo, sotib etdim. Nima bo'ldi? Birga berib qo'ydim. Endi nasib etmadi ular. Ha, bunisi ham nasib etmadi. O'yin bo'lmasa bo'lmasa bo'ladi, ishon bo'lmasa. Mana qarashma. Mana to'lab qo'ygan deb aytdim, ibay bir narsa qo'yib chekiyor, ibaydan qopav. Qarashma, o'sha azarda umuman unga hech narsaga ko'zi ko'rolmadim. Kecha yomon qo'lga u naq qo'ydi ibaydan gapirdi. Uylayotgan spamingni men yapaqaman. O'zimni uyimni konsiyner yo'q, uyimni konsiyner yapaqaman. Men topgan pulni oldim. Bu hali unda pul topgani yo'q u. U 200 etgan bo'lsa, kredit olib 200 etgan. O'ylik pulini 200 etgan. Men bilan naq qo'ymish bo'ldi. Raptor azar kelib qolgan hozir. Buni hech kim to'xtamaydi. Hozir keyin yozib aytib ishlarni to'lash kerak, razor qo'yib qo'yib qo'ydim. Boshqa gap so'z nima? Yomon ko'rinasan. Shunda da menga yomon qo'ldi. Gapirib menga nima degan o'yin? Bilganman, o'yin kasaba. Galatasaray. Liverpool bilan o'ynadi. Liverpool. Hali o'yin yo'q. Birinchi matchda bu. Ana yoniga elkiz beradi. Ответничdi. Saydi. Bu hozir Liverpool hozir endi chempion olmoqchi da'vogar asos baland. Ha, keyin Liverpool tanjir qiladi. Bu o'yin boshini boshladi. Nima bo'lsa ham. Nima desam? Ba'zan yo'q. Ba'zan yo'q. Ba'zan yo'q. Bu haligi Jorjona Benabey aytdi. Mana bo'lmadi. Ba'zan da tender bo'lmadi. 200 banmadi. Chiqqan tanjir. Bu Liverpool. Atletiko nima bo'ladi endi? Atletiko so'roqda. Atletiko bugun o'ynaydi. Tajabbuy. Tajabbuy gapirib qo'ying. 4 million zarar. Nima bo'lsa? Nima qildi? Bizga katta qo'y. Yana bo'laymiz. Bu gapni qo'ying. Tashabbus emas. Ba'zan uzun qanaqa? Evet.